Senden sadece dikkat istedim. İstedim sevilen olum yolunu gözledim. Sevgine Qattasiz? Alo. Qattasiz? Soat nechi bo'ldi? Siz bor oldimga keling, o'zim sizni paytalab tashlayman. Voy, kecha nima bo'ldi o'zi? Xotinim 50 marta telefon qilibdi. Maniki 70 marta qilgan o'zi. Ey! Bormidi shuncha ichib? Chiqib qo'ydilarmi? Ha? Men ham kirib chiqay, 2 minutda chiqaman. E, qayerga Nima kirasan? deyapsan? Undan ko'ra mana shu vaziyatdan chiqib ketish yo'lini topishimiz Nima kerak. qilamiz? Mundoq qilamiz. Ha? Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Bir-birimizdan sotib qo'yish yo'q. Kecha qayerda edingiz? Kechami? Kecha qayerda edingiz? Xullas, men ularga aytdim. Saunaga bormaylik dedim. Kimlar? O'tkir bilan Asqarga. Dachaga ketayotgandik. Keyinchi? Keyin mashina buzilib o'tiribdi-de. Keyinchi? Ustaxonaga bordik. Borsak, kiyim-kechak bozor bu yopti. Keyinchi? Keyin meva bozorga kiruvdik. Ikkita qiz kutib oldi. Ey, ey dedim, meni aralashtirmalaring. Uyda guldek xotinim kutib turibdi dedim. Lekin olib kirib ketishdi. Keyinchi? Yechintirdik. Faralar alishgan ekan. Baprav o'ziniki emas ekan. Shundoq yechintirsak, Ikkita katta katta onor turibdi-da. E, nima bo'lsa bo'lar deb turib, shunday tishladim. Voy dod deb anavi qizlar yugurib yuribdi-da, O'tkir orqasidan quvlab yuribdi-da. Men aytdim, ey dedim, xotinlarimiz bor dedim. Bizga yarashmaydi bunaqa ish deb aytdim ularga. Siz shunaqa deysizmi? A nima ham deymanman. Siz? Ey, nech pul ketsa ketsin, shuni qilaylik deb O'tkir turib oldi. Keyinchi? Soldiq. Nimani soldingiz? A mevalarni pulini berdik-ku. Ishon, hech narsa qilganim yo'q. O'zim shundoq uxlaganga soldim-da, mundoq ko'zimni qiri bilan qarasam, Itarib yotibdi-de mashinani. Bor kuchi bilan itardi. Zavod bo'lmadi. Shunday meva-chevalar bilan kvartiraga borsam, ikkovsi ham qizlarni oldidan chiqib kelyapti. Aldamayapsizmi? Ular allaqan bo'lishi mumkin, o'lay agar men allaganim yo'q. Siz nega kirmadingiz? Kirgizmayapti. Nima desam ham xotinim ishonmadi. E, mashina ustaxonasini bahona qildim. Ishonmadi. Meni xotinim birdan ishondi. Qanaqasiga? Men rostini aytdim-da. Nimaga? Menga kirgizmadilar-ku. Давай танцуй.